Odamlarni zo'rani konkretini olib kelib qo'ydi. Mana швед so'raganlarga toza швед. Holini ham tekshirib olishaveradi. Mollarni go'zallarini olib keldi. Bittadan laykni bosib ko'rsating mollarni. Bundan Assalomu alaykum Chorva 24 kanalini muntazam kuzatib borayotgan ijtimoiy tarmoq va YouTube kuzatuvchilari va Chorva 24 ni от души ashaddiy obunachilari. Xudo xohlasa, sizlar uchun mana bu yerda soniga 15 bosh ekan. Pullari qulay variantidan ko'rsatamiz inshaalloh. Bir boshdan videoda o'tkazdirmasdan ko'raverasizlar. Mollarni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Qolgan ma'lumotlarni Nurmuhammad akamdan olamiz. Xudo xohlasa, hafta kunlarimiz 2026-yil 12 aprel, haftani yakshanba kunida turibmiz. Xudo xohlasa, mana bunday ko'chatlari ham bor ekan. Akalar, ko'chat ishqibozlariga. Mana bunda chempionlari bor ekan. Akalar, xudo xohlasa, videoda oxirigacha kuzating o'tkazdirmasdan. Pullari ham qulay narxda ekan. Xudo xohlasa, Nurmuhammad akam bilan gaplashib, Assalomu alaykum. video olishga shoshilib qoldim. Bittadan laykni bosib turinglar. Bundan-da go'zal, bundan-da yaxshi ko'chatlarni olib kelamiz. Obuna bo'lishni unutmanglar. Birinchi sizlar telefonlaringga chiqadi. Albatta, akalar, obuna bo'lmay kuzatayotganlar bo'lsa, obuna bo'lib qo'ysalaring, xudo xohlasa, mana bunday ko'chat chiroyli швед laridan deysizmi, yo pul arzondan kelganda birinchilardan bo'lib boradi. Bitta obuna tugmachasini bosib, qo'ng'iroqchasini bosib qo'ysangiz, birinchi o'rinda siz ekraningizda paydo bo'ladi. Yo'qolsa, videolarimizni boshladik. Boshladik, mana qulay narxda. Aka, narxlarni bomba qilib tars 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 ayting. Sotiladigan narxini ayting. 90 aka. 90. Mana akalar, molni ko'chat sortini qarab qo'yasizlar, mana oyoqlari ham mana stakan Mana tuyoq. 96 aka. Kalla boshlarini. 95 plyusga olishsin. 96 ga nechi bo'lsa? 90. 96 ga 90. 96 ga 90. Aha. Pullari ham o'ta qulayda. Bitta qulay qilib ayting. Shunda bitta laykni bosib 700 qo'ysin. mingdan bittadan laykni bosganga yetkazdirib beramiz. Aka, nazarimda jicha baland bo'lib qoldi. Bo'ldi, Mana laykni bosmaganlar laykni bosadi. Buni chiroyli qilib ayting, aka. Kametga otangga rahmat dedi, 10 million 500 ming so'mdan. Gap yo'q. Otangizga rahmat aka, mana shu yerda mana men Mana aytib qo'ydim. 96 bo'yi. 96 ga 95 ga 90. olishsin. Mana shu 90. Lekin ko'chati ham hamma yog'i kelishgan narsa. Aha. Buni ko'rishaversin. Bo'ldi. Qani, uzunlik holatlarini ham bitta ko'rsatib qo'yaylik, aka. Aka, molni suyagi buzuq narsa ekan. Mana shu molni bor. Mana oyoqlari ham haligi kalish tuyoq emas, stakan tuyoq. Ha, e'tibor berib qo'yasizlar. Ha, ko'tlari ham eng muhimi, akalar. Mana biz sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Mana bunday ko'ti tekis tekislarni olinglar. Xudo xohlasa, bu me'morimni olish emas, maqtash emas. Mol qaydan olsalar ham ko'ti tekisini olinglar, xudo xohlasa yutqizmaysizlar. Managa topasizlar. Mana endi ikki donasi bor. Mana швед. Shvediyadan ekan, ha, швед so'ragan obunachilarimizga. 92 90 ga olishsin buni. 90. Bo'ylari 90 ga, ha? Tortilib turibdi bu. Voy, onasini olsa. Mana bu korpusni qaranglar. Ha, jicha baqa surib qo'yamiz mana shu buzovni. 92 ekan. Hop, korpusda, va, onasini. Mashalloh, mashalloh. Qo'llari qarang. Ha, Inshaalloh baraka topadigan narsada. Gap yo'q Xudo aka. xohlasa, mana швед ishqibozlari. Qani, ana shu ikkalasi. Bir joyga Bir joyga. 12 million 500 ming so'mdan xayr kamini qilib yetkazib beramiz. Akalar, mol boqsang, mana bunday shvetidan tozasidan bor degan. Kelib, ishdan kelib ham tomosha qilib dam oladigan. Qani Mana fermadan chiqqan. Mana bu. Bitta kalla boshlarni qani. Oh, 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 oh. Mana qaranglar, oq tumshuq, oq quloq. Quloqlarini dingshab turibdi. Yelka holatlari ham mana. Uzunligini ko'rsatib. Qirra yelka emas ekan, mana. Yelka holatlari. Gap yo'q. 12 million 500 ming so'mga. 500 ming so'mdan vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Shvetimiz. Aka, mana shuni ham mana istarali buzoqcha ekan. Kalla boshini qaranglar. Oq tumshuq, oq quloq, ko'zlari qora. Qashqasi bor. 93 ekan unisi. Eng qizig'i, bu peshonasida yurakchasi bor ekan mana. Bitta laykni bosib qo'ying deganda. Bunisiniki ham bor ekan mana. Gap yo'q. 97 ekan. Bo'ylari 97. Lekin molni ko'chati yaxshi narsalar, xudo xohlasa. Albatta, o'zi ko'chati aytib turibdi. Maza qilib boqadiganda mana. Mana ikkalasini 13 milliondan xayr kamini qilib beramiz. 13 million so'mdan, ha? Mol uzunligi, mana uni ko'ring yurakchasini. Mana nomeri ham 84 30 da. 84 30 nomerlari ham bor ekan mana. Telefon qilishsin. Eng qizig'i, akalar, mana molni ham yelkasini qarab qo'yinglar. Mana yelkasini qaranglar. Qo'l yetmayapti mana. Gap yo'q, gap yo'q. Qilib boqadigan, xudo xohlasa. Haqiqatdan maza Xayr qilib kami boqadigan. bor, bexayr emasmiz, xudo xohlasa. Aka, mana shu yerda mana shu 6 tasini mana shu bir joyga oldimdagi obunachiga bitta aytib keting narxlarini. Buni 6 tani nima? Ha, mana shu 6 ta ko'chatini mana. Tavakkalda. Masalan, hozir birdaniga aloq hisoblamamiz yo'q edi. Mana 12 demaymiz. 11 million 800 mingdan bersin, tavakkal yetkazib beramiz. 11 million 800 mingdan ketaveradi. 11 million 800 mingdan vodiy bo'ylab mana 6 tani oldim, apka deganlarga yetkazib beramiz. Orqa nuqtalar har doimgidek bo'z, vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Bu gap yo'q aka. Narx menimcha bomba bo'ldi, yorvardingiz. Faqat aka qarang, mana orqangga yaxshi turmayapti. Mana shuni turibdi videoga. Bitta yechib ko'rsatasiz aka. Tortilib turibdi, bir haligida Mana turmagan. korpusini bunday bo'sh yurgan holatida ko'raylikchi. Mana. Mana akalar. Bitta turmagan narsa-da, xudo xohlasa. Haqiqatdan orqangga tushmagan ekan. Ammo kallasini qarang, nima eng qizig'i sal bo'sh qo'yib turman kallasini. Mana orqangga tushmagan. Yuragi bor, bitta qizartirib qo'ya olasizlar ham. Orqangga tushmagan ekanda, mana qaranglar, mana lekin mashalloh, ana turib berdi va nihoyat mana korpuslarni qaranglar akalar. Bittada laykni bosgan arziydi, xudo xohlasa. Gap yo'q, arzida, haqiqatdan arzida. Mana orqanda yaxshi ko'rinmayapti, tortilib turgan. Endi zo'r ko'rindi. Turibdi bular endi haligi qilingan. Xudo xohlasa olib baraka topadigan narsalar. Bo'ldi. 11 million 800 mingdan 6 tasini lekin bir joyga oldim degan akalarga chiqadi. Lekin yakkalab o'sha aytgan narximizda kelishtirib beramiz. Bo'ldi. Xayri bor, ha? Xayri bor, bexayr emas. Bo'ldi, gap yo'q aka. Mana endi meni pulim sal kamroq degan akalarga bo'yida emas, pulida desa, mana 1 metr. Jicha pastroq olishaversin. Ana. Ana akalar. Mana bular o'zi hashakka kirib, o'zini eplab qolgan variantidan. Faqat aybi jicha g'aribroq. Mehr talab. Ozginadan kepak yaratib tursangiz, 1-2 ga 1 metr, ha? 1 metr. Mana sizni obunachilarimizga qarang. 12 million 200 ming so'mdan vodiy bo'lib yetkazdirgan. Aka, mana 13 milliondan qo'ydingiz, 1 metr chiqmaganlarni. Nimaga bu? Bular buni masalan, mana obunachilarimizga bittada like bosib, biz obuna bo'lganmiz, kommentga otangga rahmat deganmiz deganlarga mana uni kelishtirib beramiz. Ana endi ko'chatida akalar o'zi tushunadi, lekin mana kelajakda 50 millionlik bo'lmasligi mumkin. 35 million, 40 millionlik mol bo'ladi-da. O tonna bo'lmasligi mumkin, lekin 300 kilo, 400 kilo olib qoladi. Gap yo'q aka. Ular o'xshab bir 800 kilo, 900 kilo olib bo'lmasa, mana boqsa, buni ham boqib maza qilsin. Gap yo'q. 12 million 200 ming so'mdan bir joyga berilsin, olishsin. Gap yo'q aka. Narxni lekin mana shular o'ta yengil qo'ydingiz. Bozordan ham yengil bo'ldi mana shular. Mana sababiki mana holatlari yaxshi turibdi mana. Mana shularga 10 kunga yeb ichariga garantiyasini beraman. 10 kunga? 10 kunga. Va ularga bir haftaga bersam, ularga 10 kunga garantiyasini beraman. Bo'ldi, gap yo'q ekan. Endi mana yerda ko'chatlarimiz bor. Qo'polligiga e'tibor berib qo'yasizlar, mana mollar. Mana qarang. 1.4 mi bo'yi? 1.4. Gap yo'q. 1.4 ga endi mana shu olapakingiz yaxshi ko'rinmayapti, mana qap chiqib keyin ko'rsatasiz. Bitta o'lchab olavering. Ko'rsatamiz. Bu 1.2 ekan. 1.4 ga 1.2 bo'ylari akalar, bir plyus ekan. Bir plyusdan olishdi mana shu uchtasini. Xudo qarang, jonivor. Voy. Xudo qarang, jonivor. Mana akalar, molli holatlari. Ketyapti-da bular. Qorin holatlari ham mana yaxshi turibdi, orqa holatlari ham. Yeb ichish, orqa korpuslarni ko'rsating. Pachkaligi ham yaxshi mana. Olib maza qilsin. Bahbaqalarni aytinglar, mana bahbaqalarni mana. Bu xolosa mana shu uchalasini bir joyga oldim degan akalarga. Ana biz narx ko'tarilib ketdi, molni narxini yana ko'taramiz demaymiz. Hop. Nech puldan aka? Tushiramiz ham demaymiz. Hop. Holatga qarab, vaziyatga qarab ish qilamiz. Hali yer bilan bitta qildim deydi akalar. Bunaqa yer bilan bitta qilmaymiz. Mana bitta surib qo'ying, ashuni ham ko'rsatib qo'yingchi. Varaqlab. Mana bu jonivorlar. Gap yo'q. Nech puldan aka? Bular pulida aka. Bir joyga 14 million 500 ming so'mdan vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Chiroyli kamini qilib berasiz. Chiroyli kamini qilib beramiz. 50 ming, 100 ming o'tdim demaysiz. Chiroyli o'tib beramiz. Endi mana bu yerda sortovoylardan, mana bunday chempionlardan, xudo xolasa ko'rib kuzatinglar, ko'rib ham maza qiladigan. O akalar, molni mana ostilarini ham qaranglar. Bu molni yosh hali ko'chat kichkina buzovligidan dalolat akalar, mana. Orqa pachkaliklarni qaranglar. Bularda asli bo'yida emas-da. Ko'chatida bular aka. Bo'yini o'lchab qo'yaveramiz. Endi bu qanday ekan deganlarga, misol uchun, uyingizda molingiz bo'lsa, shunday mashina qilib o'lchab ko'rasiz. 1 metr ekan, 1.10 ekan, ha, mana shu bilan teng ekan deb turib o'lchangan. Asli bu metrda o'lchab berish. Jonivorni mana maza qilib. Mashalloh. Oy oy oy. Mashalloh deb kommentariyaga yozib ketinglar, akalar. Mana uyingda moling bor bo'lsa, bor deganda. Aha. Qara. Gap yo'q, aka, gap so'z bo'lishi Mana yo'q. birinchisi. Birinchisiga shved. Shved. Gap yo'q aka, mana o'zi oyoq qo'llari ham Oyog'ini ham es turibdi, oyoq uchida turgandek turibdi, akalar. Qara. Gibridimizga nima deysiz? Mana qara. Mashalloh. Bu ham chakana olmas ekan. Mana otasi semental. Aha. Enasi shved. Otasi semental, enasi shved. Enasi ham o'sha katta shvedda, haqiqiy toza shvedda. Bu oyoq qo'lini ko'ring. Gap so'z yo'q aka. Orqasini qarang, mana molni. Gap yo'q. Orqalari ham pachka turibdi, mana qaranglar mana. Mol maza qiladigan molda. Hop. Bu ikkinchisi. Mana ikkinchisi. Mana endi mana uchinchisi, mana firmadan chiqqan mana jonivor. Mana go'shtda emas, akalarga, ana firmadan chiqqan o'zimiz ola порода lardan. Amo keluvdi, keluvdi ana. Odamga ham Tebrik. odamga ham o'rgangan ekan mana, akalar. Oyoq qo'lni qaranglar, oyoq qo'lni yo'g'onligi. Oyoq qo'liga e'tibor bering. Xudo xohlasa olib buni maza qilib boqib, ey, Mo mayagini qaranglar. O'sha kanalimizdan oluvdim. Voy, otamizga rahmat, baraka topdik deydigan qilib beramiz, xudo xohlasa. Bo'ldi. Standart ekan. 1.5. Ha. Bo'ldi. Bizdan standart. Bunisi balandroq ham chiqsa kerak-ku. Mayli. Hop, bir joyga oldim degan obunachiga nechi puldan aka? 20 million 400 ming so'mdan qilib beraman. 20 million 400 ming so'mdan yana chiroyli kamini qilib berasiz. Qayeriga o'tib beraman? 50 ming 100 ming emas aka. 50 ming 100 ming emas, lekin bunaqa bachkan emas, chiroyli qilib o'tib beraman. Bo'ldi. Bir joyga olgan odamga, ha? Oldim degan akalar. Tanlab olsachi, misol uchun, shvedini olaman desa. Kilisi bor. 500 ming pulisi bor, ha? Ha. Bo'ldi, gap so'z yo'q aka. Haqiqatdan mana molni ko'chat sortlari ideal holatda. Mana uzunligi deysizmi? Mana bunday mana. Birortasini hali shoxi yo'q mana. 5 oylik. Agar Ag'dag'dagi buzonlar. mashina oldim deb turib, shu olib borib 30 ming so'mdan bo'lsa 100 ming so'mga kuydirib beradi-da. Shoxini, ha. Shoxini. Buni kuydirgizdirib boqsin, maza qiladi. Kelajakda menga rahmatini aytadi-da. Bo'ldi, gap so'z Mana yo'q. endi bitta haligimiz bor, mana endi ozgina shu haligi tozalab turib, haligi bo'lib qo'ygan. Ha, juni to'kilgan. Hali o'zi tulashga ham kelgan shekil bu, yaltillab. 1-2 ekan, birga olishsin. Nima aka desangiz, mana bo'yinlaridan o'zi mana tulab boshlabdi-da. Bo'ldi. Buni ham bitta yechib ko'rsatib qo'ying. Bog'ara, jonivor, bog'ara. Juda sezgir buzov ekan mana. Bu haligi endi загон da bo'sh yurgan, orqamga tushmagan. Bu ham gibrid shekilli nimadirga. Ko'chatidan aytib turibdi, uzunlik holati. Maza qiladiganda bog'ara. Mol o'ynab turibdi-da. Otga o'xshaydi, otga. Bo'ldi aka, bunisi nechi pul? Buni 16 demaymiz. Hop. Chiroyli qilib ayting aka, bu sotadigan narxingizdan ozgina qo'yib ayting. Berib yuboraman. 15 yarim. 15 million 500 ming so'mga vodiy bo'lib yetkazib beraman. Bo'ldi. Endi qarang, sizni obunachilaringizga Aha. bitta, ikkita, uchta. Mana hali qilmayman. Bo'yalari bir xil ekan. Ama yo'q, bir xil ekan. Aha. Ko'chatiga ham pashti bir xil narsa ekan. Aha. O'zicha mehr talab ekan, o'sha mehrni beraman. Bu to'talasini menga olib kelaversa 19 million so'mdan vodiy bo'lib yetkazib beraman. Mana shu to'rt yo'lni bir joyga olishdi. Bir joyga oldim degan akalarga 19 million so'mdan. Доставка si qayergacha? Доставка si vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Toshkentga so'rasachi. Kelishamiz. Toshkentga agar to'talasini oldim degan akalarga 19 million so'mdan yetkazib beraman. Bo'ldi. Kamini o'tib bermaysiz, lekin O'tib 19 dan bermayman, borib 19 berasiz. million so'mdan yetkazib beraman. Gap yo'q aka, lekin menimcha qulay bo'ldi narxlar. Akalar, ko'rib kuzataverasizlar. Mana 11 tasini bitta akamiz. Mana uni haliga siz kanalimizda To'xtang, bir rostdan varaqlab keting shunday. 11 tasi akalar. Bularni mana olib berdik. Birinchisi, Birinchisi. mana ikkinchisi, Aha. mana uchinchisi. Bu uchalasini 14,5 dan qo'ydi. Akalar hisoblab ham turishaversin. Ha, kalkulyatorda ochib hisoblab tursanlar ham bo'laveradi. To'rtinchisi, mana beshinchisi mana. Aha. Bu 2 12 million 200 dan qo'yildimi? 200 ming so'mdan qo'ydik bularni. Bo'ldi. Mana Shunda 1 2 3 4 5 6-chisi mana qarang. Oltinchisi. Korpuslari. Aha. Buni 7-chisi. Aha. Ha. Qarang. Yettinchisi. Buni 8-chisi. Mana uzunligini qarang, molni jonivorni. Gap yo'q ekan. Bu ha maza qilib bir boqadigan molda. Jicha tejavorsalang haqiqiy katta mol bo'ladi. Ertaga uni akalaridek bo'ladi, xudo xolasa. Ha, shular misol uchun bular 2 oylik bo'lsa, mana shular 5 oylik atrofidagi bo'zaklar akalar. Mana e'tibor uchun. Mana 9-chisi. 9-chisi. Shved, mana qarang, jonivar. Hamma yoq turlicha narsada. Oq quloq, oq tumshuq. Polvonligi ham zo'r ekan. Mana 10-chisi olapakkimiz. 10-chisi. Ana shu suyagi buzuq xudo ekan. Cho'karni qarang. Mana uzunligini ko'ring, mana jonivarni. Aha. Stoykalari ham zo'r. Mana 11-chisi. Bitta mana shu kichkintoy bor ekan, lekin buni ham ko'chati mana ko'rib turibsan. Oyoq qo'llari ham hamma yoq kelishganda. Mana 11 tani Hop. olib kelaver akalar deganga 12 million 600 ming so'mdan xayr kamini qilib vodiy bo'ylab yetkazdirib beramiz. Mana shu 11 tasini 12 million 600 mingdan chiroyli kami xayri bor. Chiroyli kamini qilib vodiy bo'ylab yetkazdirib beramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Akalar, shu joyga video oxirida bittadan like bosib ketinglar. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, narxlarni menimcha qulay bo'ldi deb o'ylayman. Hammani chorvasiga Alloh barakasini bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bitta kichkina iltimos, bittadan like bosib, obuna bo'linglar. Eng chiroyli qulaylari bizda chiqadi. Albatta. Akalar, shu Imkon joyga qadar obuna bo'lib qo'yinglar, kanalni yo'qotmaslik uchun. Arzonlari, qulaylari chiqadi, chiroyli qilib beramiz. Chorva 24 dan chiqyapman desa, biz hali yer bilan bitta qilamiz, narxni sindiramiz demaymiz. Imkon qadar chiroyli qilib beramiz. bo'ldi, gap yo'q Olib aka. baraka topadi ham. Mashalloh. So'z isboti bilan akalar, xohlasan narx-navolar ko'rdilaring, hali ortiqcha gap so'z yo'q. Bo'ladigan gapni gapirlar qo'yiladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.